Ona bu borliq. Ona butun olam. Ona bu eng iliq qo'llar, bu xotirjamlik, cheksiz mehr. Yillar o'tgan sari onajon, oyijon degan so'zni boshqacha qadriga yetar ekansan inson. Ulg'aygan sari bu so'zga judayam muhtoj bo'lib qolar ekan har bir inson. Qani endi vaqt ortga qaytsa-yu, ana o'sha jajji qizchaga aylansang, bolachaga aylansang, tizzalariga bosh qo'ysang, so'zsiz tushunadigan mehr ummonidir ona. Sog'inar ekansan odam. Inson ulg'aygan sari shunchalar onaga muhtojlik kuchayib boraverar ekan. Hayratlanarsingiz bilasizmi nima? Sevgan yoring, jigargo'sha farzanding, hatto eng yaqining mehri ham mana shu bo'shliqni qalbdagi to'ldirmas ekan. Ona hech qachon ranjimasin, bu gunoh, bu mumkin emas. Chunki u ona. Robbim oyoqlari ostiga jannatlarni tashlagan buyuk siymo. Siz mening onamsiz deb bag'riga bosh qo'ying, yuzlariga termuling, hatto shu nigohlaringiz uchun ham Robbim sizga ajr savoblar beradi. Har kunni g'animat bilaylik, shoshiling, onangizga mehringizni izhor eting. Agar ijozat bersangiz, dilingizdagi so'zlarni men yetkazay. Ona, men sizni judayam yaxshi ko'raman. Meni dunyoga keltirgan farishtam sizsiz. Bir parcha go'sht holimdan oq yuvib taragan mushtbarimsiz. Xafa qilsam, darrov kechirgan mehri daryoyim. Sizni hech kimga alishmayman, chunki siz hech kimga ozor bermaydigan zotsiz. Sizni yaxshi ko'raman onajon. Ba'zan yo'q, bormaysan yoki mumkin emas desangiz, men noshudsiz haqingizda onam doim qattiqqo'llik qiladilar. Meni tushunmaydi deb xafa bo'libman. Bilmabmanki, bu so'zlar ortida aslida xavotir, meni yomonlardan va noxushlikdan asrash, avaylash hissi borligini. Bu kabi yana ko'plab o'zim bilmay sizdan xafa bo'lganlarim sanog'i yo'q. Kechiring onajon. Aslida men sizni tushunmabman. Men ham mingdan ming sizdan roziman. Afsuski, sizning so'zlaringiz biz farzandlarga oradan yillar o'tib yetib kelarkan, meni jannatim sizni poyingizda. Odatda insonni eng ko'p kutadigani bu mehr. Yaqiningizdan iliq so'z aytsak-ku deb kutasiz. Yana kimdir holingizni so'rasa, kimdir birinchi bo'lib qadam tashlasa, keyin javob qaytarasiz. Lekin mehr savdo emas. Men senga, sen menga degan hisob-kitob qilgan. Mehr shartsiz beriladigan ehson. Shuning uchun men mehrni nimaga beryapman? Qaytishi uchunmi yoki yaratgan rizoligi uchunmi deb o'zingizga savol bering. Mehrni kutib emas, berib yashagan ayolning qalbi boshqacha bo'ladi. U mehr berish orqali qadrsizlanishdan hech ham cho'chimaydi. Chunki u bandasidan emas, Robbisidan javob kutadi. Sadoqat bilasizmi? Inson hayotidan agar rozi bo'lmas ekan, baxt tushunchasi haqida umuman o'ylamasa ham bo'ladi. Chunki baxt bu yashab o'tayotgan umringizdan qoniqish, rozilik deganidir. Gap insonda boy, kambag'al, sog'lom yoki sog'ligi zaifligida ham emas. Dunyo ne'matlariga ko'mib qo'ysa ham agar inson uni ichidan sezmasa, ichini nimadir kemirib, doim bir narsa kamday tuyulaversa, uni tinchi buziladi. Ana o'sha bo'shliqni bilasizmi nima to'ldiradi? Faqatgina shukronalik hissi to'ldiradi. Osiyo erkaklarida ayol kishini itoatkorligi ko'proq yoqadi. Xo'p bo'ladi degani yoqadi, gap qaytarmaydigani yoqadi, fikrini hurmat qilgan ayol yoqadi, uni kayfiyatini ko'chadan qanaqa kayfiyatda kirib kelganiga qarab kayfiyatiga moslashuvchan ayol yoqadi. Albatta yoqadi. Mana nima siz ildizingiz? Erkakni, ya'ni u nimada shakllangan, uni ichida qanday his-tuyg'ular bor? Ayol ham, erkak ham baravar shirin so'zga muhtoj, mehrga muhtoj. Yigitlarimiz, farzandlarimiz agar onadan kutsa, vaqti soati kelib uylangandan keyin ayolidan kutadi bu narsani va umrini oxiriga qadar, hattoki
ayoli vafot etgan erkak ham nima qiladi birinchi o'rinda? Uylanaman deydi. Bu uni xotinbozligidan darakmi? Yo'q. Mehr kerakligidan. Juft kerak, chunki Robbim bizni shunday yaratgan. Har bir ayol ogoh bo'lishi kerak. Agar erkak sizni deb onasidan yuz o'girsa, otasining duosidan voz kechsa, jigarlaridan uzoqlashsa, bu xursand bo'ladigan holat emas. Aksincha, yig'laydigan holat bu. Sizni deb onasiga orqa o'girgan erkakni qahramon deb bilmang. Uni o'z nafsiga xizmat qiluvchi deb biling. Onamni hurmat qil desa, xursand bo'ling. Otamni duosini ol degan erkakni etagini mahkam tuting. Ertaga sizni o'g'lingiz ham sizni boshida ko'taradi. Ot o'rnini to'y bosadi-ku axir. Shunday ekan, hech bir ayol bu holatga ko'z yummasin. Bugun ota-onasini unutgan erkak ertaga sizdan ham bemalol yengilgina kechadi qo'yadi. U vaqti kelib, sizga ham ana o'sha ishni qiladi. Ishoning, oson kechadi sizdan. Onasini hurmat qilgan erkak ayolini qadrlaydi.